نفر من 1,500,000 سهم دوباره یاتکن گستون راستیس کی دوایت بود یه 18,000,000 سهم دوباره یاتکن ولاس نواز چیکن السلام علیکم حرمتلی عزیز بازار شما رو کداتون سامان نسل سده بلن بازار شما رو 2024 چیل حرمتلی عمر نسل 12 سنتی عبر هفته گونیه پنجشنبه بز اندیشان اسکه ازبکستان چار و بازار دمیز بگن سیدن یه چرایلی قلب سیگر جده هم سیر و بگنگی اجایب سیگرلر سهم دابول یابده برچنسن قلدن یه گرسد دو تمیز ویدیو دان آلدن حرمتلی عمر نسل سیدن التماس کنم شب دومانیز مشین ده تویمه چبا سویه بردان باز پایین لایک باز ده siz bosgan laykingiz bizga pul to'lamaydi. Shunchaki prosta ko'pchini odam ko'rishga sababchi bo'ladi. Albatta mehnatimizni bezib qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Chiroyli qilib bir boshdan video rolikni boshlaymiz. Mana shu tevadan kelib, mana shunaqasiga nima deydi? Sigir bugun ko'p, qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Video rolikni boshladik. Sizlar kutmagan holat. Nechta pul olamiz? Men 20 million bo'g'aytdim, tog'am 13 million so'rayapti. 13 million so'rayapti. Yo, mendan emas, moldan. 13 Qo'yinglar bola sotaverib tog'am bar etdi jon tog'am. Yenasini o'zini so'rayaptimi o'zi? Bolasini mayli yana ola olaman. Yana bolami? Yenasiga cho'qib berdi deb yotib qolgan. Hozir yana bola so'rayapti. 1 million narga aytdi, 1,5 million narga. Bu yerda bo'ladi. 15 million ham so'ravering. Beri varsam malin dümü kışlayanı kaytarı vereyim. Hürmetli ama burası da 20 milyon narka aytılı yaptıken akamız soda akıllı yaptı. 14 milyon soda akıllı yaptı. Mal 17 milyon yiyen bu mendip ayıtı vatı yaptı diye gelse. Şimdi ne dedi? Bazarda indi soda akıllı uğrattı. Hem de soda akıllı uğradı. Hiç ama ayıp yok. Bu prosta mal da karab, halatı yakarabdı. Mal ama sıfatı yakışırken. Yeti yukka süt veriyor da mal şekeri canı var. Mali bazarını versin. Ha bo'lış yo. Onasini o'ziga bo'lsin. Ona bo'ladi, ona bo'ladi. Va, hali beradigan narsalar bor, arshan chiqib bo'lsa, bo'ladi, o'sha bo'lsa. Mana bozorda endi nima deysiz? Bu shved kimdan ekan? Chiroyli. Olishmabdimi? Xabaringiz yo'q. Chiroyli mol ekan. Egasi yo'q ekan, ko'rsatamiz. Bo'ldi. Zo'r aka. Savolasi so'rayapti. Videoga tushyapman deb savolingiz. Aka, bu tog'a meni so'rayapti bozorda, bu sal yaqinini bitta obunachilarga bir qiziqtirib qo'yavering endi aka. 20 million so'm deydi. 20 million deb pasi u bu emas. Ha. 20 million so'm chiqadi. 20 million kami bor. Ha, 21. Nechta sutka aka? Sutka o'nakli sovdi. Nechinchisi? Ikkinchi bolasi. Bo'ldi mana bu. Tishini ko'rib qo'yaylik. Ha, rais bu ham o'zi yaxshi ochar ekan, ana. Men ham ko'rib qo'yayotgan. 8-inchi kuredi endi chiqaryapti. Kelardi ko'lgaydan deb olib ketish boshlandi. Senga aytdim tishini qo'yishni. Ulab qo'yman deyapman u. Borasam. Yap, yap. Bu bolasini ko'tana qani. Mayli, bozorni. Davom etamiz. Usta, bu nechinchisi? Nechta sutka? 3-chi bolasi, 10 litr. Bulichi. 1 kam 15 million 900 ming savdo bo'lyapti. Xo'jalik bobidan so'raganlarga. Ova bolani zo'r berib. Bozoringiz bersin. Bu kimdan ekan u? Taylim olakan jonim. Usta, nechinchisi bu? 3-chi bolasi. Bolasi xunajini. Suti nechta? 13 litr sutga bolasi xunajisi. Puli nechta pul? 23 million kami. Savdo qildimi hozir? Endi keldi. Hali savdo qilgani yo'q.
bozorni bersam va yirim olagan. Nima bo'ldi, oldingiz buni? Nech pul oldi? 20 million 500 million olin. Sotasizmi? Sotarkan. Orqalardan ham ko'rasiz. Sotingchi. Ha, bolasi zo'r ekan jonim. 20 million 500 million. Qo'lida ham bo'lgan. Necha oylik? 13 oylik. Sutni nech deykan? Yo'lakda yer, 10 litr bersin. Gap yo'q. 10 ta sut qonnidan naqi yonida bo'lasiz nimasinidan. 20 million 500mi? Shunaqa, 20 million 500 mingga olishdi. Qiziqqanlar nomer qo'yamiz, ishqibozlarni aloqaga chaqirasiz. Aka, nomer berasizmi? Nomer beryapsizmi? Aka, ishqibozga nomer aytaylik. Foyda beraman degani qiziqqanlar 33 lik. 209 11 50 209 11 50 11 50. 20 million 500 ming akalar olibdi, 12 ta sutdi, 10 ta beramiz deb bola xonasi qonidagi necha oy? 4 oylik. Nechinchisi? 3-chisi. Qonida 3-chisi. Gap yo'q. Ko'radi yo'q. Agressiya yo'q, mana tuvonlashib kelyapti. Olamat kim degan deydi? Akram. Akram? Akram aka qatida? Rossiya. Qozog'istondanmi? Qozog'istondan Akram aka ko'ray ekan bo'lsa, salom so'rayman. Gap yo'q. Davom etamiz. Hoji aka, bu nechta suti bor buni? Nechinchisi? 15 ta sut, 3-chi bolasi. Novoz xonasi? Onasi. Pulichi? 23 million kam bor. Usta nech pul qilyapti buni? 18 million. 18 millionga sotilmayapti. Qaysilasizdan hozir aka? Yonida ekanmi? U nechinchisi? 2-chi. Ustichi? 15 litr suya, 2-chi bolasi. Pulichi hozir aka? 25. 25? Nech pul qildi? 22. 22 million qilyapti. 25 million kami bor ekan. Mol ham pul olib ketyapti. 20 million 25 million pul oddiy holat bo'lib qoldi. Hali davom etamiz bozorimiz. Bozoringizni bersan aka. Bu shved kimdan ekan? Shved yozalar. Qiziqqanlar gapiramiz. Bezod aka qani endi? Egasi yo'q ekan. Bir aylanib kelamiz, bo'lsa egasini ko'rib qolsa iloji boricha nomerlarni olib o'tishga harakat qilamiz. Ammo mol kuchli narsa ekan, haqiqatdan ham sifat tomonlama ham zo'r ekan. Davom etamiz, hurmatli obunachilar egalari, borini boricha video qilaveramiz. Aka, bu nechinchi bolasi? Nech pul deyapti? 30 million deyapti. Akani o'ziniki emas ekan, yaqin qadrdonnikiga prosta ushlab turibdi. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Suti nechta buni? 15 litr sut 14 litrga beriladi. Bolasi nechinchisi? 3-chi bolasi. Savdo qilyapti? Bozor pul berdimi? Nech pul? 19 million 500 mingga sotilmaydi. Ammo mol baland mol. Bo'yini aytib ketgan deganlarga 1.35 plus chiqadi. Mol yirik mol. Qiziqqanlarga nomer qo'yasizmi? Ayting. 99. 99. 002. 002. 42.36. Qiziqqan ishqibozlaring aloqaga chaqirasizlar. Sotilib ketdimi? Nech pul Yahyo aka? 12 million 100 ga. Oldingizmi buni? 12 million 100 ga oldi. Xo'jalik bor. Bular arzonda. Foyda berganingizni sotamizmi? Sotamiz. Nomer qo'yamizmi? Bolasi uchun. Ayting. 832 2 ta 0 bor aka. 88. 88 832 2 ta 0 bor. Aloqaga chaqirasiz. Aka, bu nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Suti nechta? Sunjali bolasi boshlanadi. Bola emib yurgan, bolasi ham zo'r ekan bolasi. Sog'ilmagan ekan, emib yurgan ekan. Puli nech pul? 22 million kam bor. Savdo qildim bozor. Nech pul?
18 million 400 ming sotilmagan ekan variantda. Bolalar sinov bo'lsa uchun shu olasiz. Ustaka bu nechinchisi? 3-chi bolasi. Bola xonasi 3-chi bolasi, shved qozlari. Necha oylik? 4 oy qolib. 4 oyga to'lib o'tganida 5-chi oyga. Oma ko'rsatib beraman. O'ziga ko'rsatib beraveraman. Gapiyo, puli necha pul? 23 kami bor. Bo'yvasiga yetsiz, hurmatli obunachilar, bo'yini ham ba'zi aytib ketdingiz, ya nagilasiga aytib ketaman. 1.25 atrofida. Bola zo'r ekan. Bozor savdo qildimi? 18 million 500 mingga sotilmagan. Qonida aniq ko'rsatib beriladi. Ko'rsatib beraman. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Ha, 89 81. Qiziqqan ishqibozlarga aloqa qilish ko'rasiz. Bolasi novosmi? Bolasi novos ekan. Nechinchisi? 3-chi bola ekan, kim? 3-chi bola. Nechta sutga? 10 litrga. Qornida ham bor? Endi 2 oylik ekan, yumon, endi. Aniq ayta olmayman. Maladis. 2 oylik yumon bor bola. Bola novosi 10 litr sutga. 17 million 300 ming so'm aka hozir. Savdosimi? To'xtadi aka. 17 million 300 mingga savdo qilishyapti, berib qo'yadi. Yaxshi. Avvalo bozoringiz beri sotilib ketsin. Qiziqqaningiz nomer berasizmi? 90li. 774 19 17. Qiziqqanlarga aloqa qilish ko'rasiz. Savdo bo'lyapti. Nima bo'ldi fazna aka oxiri? 200 ming kam 21 million. Hurmatli obunachilar, 21 millionga chiqdi. 20 million 500 ming qilayotganda ko'rsatdi videoni boshida. Bunisi 200 ming kam 20 million savdo bo'lyapti. 23 millionga oling deyapti. Amaki suti nechta buni? Qizildi. 16-17 litr sutga savdo bo'lyapti. Mol kuchli bo'l. Bozorni ver. Yiring bola. Davom etamiz. Qirg'izistondan ham juda ko'p o'tgan sigirlar bor. Mashinalar bormi mana sizlarga ko'rsataman. Hurmatda. Mashinada Qirg'iziston hammasi. Bundan baqa Qirg'iziston. Boringki u hojatxonami, navesmi o'shin tagiga chur. Jonivorlar. Oma bolani zo'r tushuratda bular qandaydir. Bolalar novos. Ajoyib. E'tibor beringlar-da. Bolalari o'ta polvoni. Acha Qirg'izistondan tushganlar juda ko'p novos bo'ladi. Nima sabab? Urug'mi hammasi? Tushunarli. Hurmatli obunachilar, juda ko'p Qirg'izistondan sizlar novosda mana ko'ringlar-da. Juda ko'p uni bolasi novos. Nimaga deb so'rasam, akalardan olib tushadi onlar. Xunazinni sotishmas ekan. Xunazinni o'zlari yopib olar ekan-da, xunazinni naslga o'zlari boqar ekan. Endi naslga boqadigan siz enalari ham zata ko'yasiz. Qattan bo'lsa topiladi xonim. Bolani yaxshi beraveradi. Oma bolani zo'r berar ekan, oma gap yo'q. Usta pullari necha pul bulardi? Buni 26 kami bu. 4 oylik bo'g'oz. Sutini bilasizmi? 5 ta suti buni chi? 23 million buni kami. Savdo qildim. Qornida bormi buni? Necha? Yo'q. Jumo. Jumo. Pullari savdo qildimi? Necha pullar? 22 million buni savdo qildi qornida naqa. Buni 18 million 700 mi? 18 million 700 ming bunisini savdo. Qiziqqan ishqibozlaringiz akamiz nomerini qoldiramiz. Aloqa qilib ko'rasizlar. Sotilib ketib qolmasa nasib bo'lsa olaverasizlar. Aka nomerni bering ishqibozga. 93 li. 441 0292. Qiziqqan ishqibozlaringiz aloqa qilib ko'rasizlar. Manzillaringizni xudo xolasa kelishib oborish beradi. Zastavka qilib. Usta necha million bular? 25 million, 20 million.
Qizlari ham bormi? Hurmatli obunachilar, hammasi bo'g'ozda. 22 million, 25 million. Tushlarni bilmaysiz-da bular? 10 ta sutda, bular 7 ta, 8 tadan sutlari bor ekan. Aka, qaysi biri savdo bo'ldi? Savdo qaysi biri bo'ldi? Nimasi bo'lyapti? Qo'yiq suyuq nechmi? Bolasi bu? 25 million savdo bo'lyapti. Qonnida nechinchisi? İkincisi bitta tuqqan. İkincisi bitta tuqqan. Buni necha pulga beramiz? Bolasi mana kuchli ekan. 20 million? 20 millionga berilmaydi. Qonnida 3-chisi. Necha oylik? 5 oylik. 5 oylik. Buchi? Yangi tuqqan. Yangi ekan bolasi. Nechta sutga? 10 ta sut. 10 litr sut 16 million savdo bo'lyapti. Buchi? 17 million nomvar bolasi. Bolasi mana u? 17 million savdo bo'lyapti. Nechta sutga? 8 ta qorachi. Bola novosa? Ha, bola novos. 4 oylik bo'g'oz. 10 ta sut 4 oylik bo'g'oz. Uni nechmi? 23 beryapti. 23 sotmayapsiz-da? 23 million sotmayapti. Oqboshimiz-chi? Oqboshimizga 20 million beryapti. Bola yonida. 20 million. Buchi shoqi bunaqa? 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik. Novos onasi? Onasi. Onasi. 18 million sotilmayapti. Nomerini qo'yamiz, qiziqqanlaring aloqaga chiqarasizlar. 94li. 380. 4451. Pastali bo'ladimi aka? Bo'ladi. Xohlasa akalarimiz Qirg'izistondan olib o'tishadi, Qirg'izistondan. Chiqovozlaring aloqaga chiqarasizlar, kelishsiz dastavka qilib berasizmi? Dastavka qilib beriladi. Rahmat aka, bozoringizda yaxshi. Qirg'izistondan o'tgan sigirlarimiz. Bolalarning ovoz bo'g'oz 3 boshli ekan. Hammasi 3 bosh ekan. Bitta o'rtada yangi tuqqani bor ekan, u bo'g'oz bo'lsa ekan, qolgan hammasi bo'g'oz ekan. 5 oylik, 6 oylik, 7 oylik, 4 oylik aralash ekan. Aloqaga chiqib ko'rasizlar qiziqqanlar. Usta 3 boshmi bu? Necha oylik qonnida? 4 oylik. Qonnida 4 oylik bo'g'oz. Suv bormi? Nechta? 3 ta 4 ta. 3-4 litr. Av kecha kelgan bo'lsa bu mollar sut bermaydi hali beri. 3-4 litr hozirda suti bor. Bola novoz, qonnida 4 oy dedingizmi? 4 oylik. Puli nech pul? Puli. Beryapti, sotmayapsizmi? 23 millionga sotilmayapti shu. Maladis. 20 million, 18 million pul oddiy pul bo'lib qoldi-da aka. Oma mol novoz zo'r aka. Qiziqqan yer nomer qo'yamizmi? Ayting. 90li. 208. 12.91. Qiziqqan ishqozlarga aloqaga chiqarasizlar. Sotildimi? Sotildimi? Nech pullik puli? Uni egasi. Egasi oldi degan. Davom etamiz. Mana yana Qirg'izistondan o'tganlar. Ikkosi ham Qirg'izistondan o'tgan. Ikkosi ham yanasi bo'g'oz. Qo'shib yubormaganmiz bu. Necha oylik? 3 oylik narigisi bo'g'oz. Uni puli necha pul? 20 million kami bor. Sutini bilmaysiz-da bularni? 5 ta. Buniki 10 ta. Buniki 5 ta, buniki 10 ta. Buni puli necha pul? Savdo necha pul qildi? 21. 21 million. 20 million. 20 million. 20 million savdo bo'lyapti. Sotilmayapti. Qiziqqanlar nomer qo'yamizmi? Ayting. 99 da. 616. 0188. Alaykum assalom. Umrot chiqdingizmi? Mana bunasi telefon nomerlarini qo'yib o'tyapman. Telefon qilganda zo'r savdo qilinglar. Bir-birlarga aldanib, nima deydi? Og'ir achiq bo'lmasin, shamki opam kuymasin, sotganga olganga hamisha baraka bo'lsin. 20 minut xohlasa syomka qildik, qo'ldan kelgancha mehnatlarimiz yoqqan bo'lsa mashina bitta tuymachani bosib qo'yasizlar, lak bosib bes bilan. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar, keyingi syomkalarda ko'rishguncha. Qadrlaringdan qadrlayman bola. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar. Yeah, all the time.